Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi as-salatu vesselamu ala rasulillahi amma ba'd. Allah Teala'ya İslam ve iman nimeti bilen sizi bizlerini nimetlendirgeni için çeksiz şükür onalar aytamız. Çünkü Allah Teala bu dini arkalı bütün insaniyetle hayatı devamıda, hayatı devrede hem cismanen hem kalben yaşa yaşa için barcha müşkülatlarını Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti bizlerge bildirip koyuyorlar. Bizlerge bildirip koyuyorlar. İnsaniyet aklı rasa bulup, özünü tanıp, başka sayyaralarda hem keşfet yaptı. Ay gibi bak böyle yaptı, Mars gibi bak böyle yaptı, başka sayyaralarda nerseler uçurup, yoldaki nerselerde birleşilik için tabara özünü akıllı tuttu. O'zini faqatgina aqlliman deb o'ylayapti. Men zo'rman deyapti. Borgan sari esa qalb kasalligiga yo'l qo'yapti. Borgan sari esa qalbi kasalliklari oshib, unga muolaja kerak bo'lyapti. Biz Allohning Qur'oni va payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatlariga qaraganda ko'proq mol-u dunyomiz va farzandlarimizga ko'proq suyanib qolyapmiz. Albatta biz Qur'oni Karim oyatlari va payg'ambar alayhisolatu vasallamning har bir so'zlariga o'zi aslida so'zsiz itoat qilishimiz kerak. Qanchalik biz uzoq-uzoqlarga bormaylik. Ilmimiz, tafakkurimiz qanchalik oshmasin. Qanchalik muammomizni boshqa narsalar orqasidan hal qilamiz demaylik. Baribir Qur'onga murojaat qilamiz. Baribir hadisga murojaat qilamiz. Bundan boshqa yechim yo'q. Biz pul bilan hal qilib qo'yamiz deymiz. Farzandimiz yaxshiroq ishda ishlasa, telefon orqali hal qilib qo'yamiz deymiz va hokazo. Aslida u narsalarni hal qilishlik vaqtincha. Aslida vaqtincha. Bu narsalar bilan doimiy hal qilib bo'lmaydi. Pul bilan ya nimalar bilan ya qo'ng'iroq bilan hamesha hal qilib bo'la olmaydi. Chunki Alloh taolo Qur'onda aytayapti: "Astaiz billah. U kunda na mol-u dunyo va na farzandlar foyda bermas. Faqat Alloh huzuriga sog'lom dil bilan kelgan kishilargagina foyda bo'lar" deyapti. Mana eshitib turibmiz. Alloh Qur'onda nima deyapti? "U kunda na mol-u dunyo va na farzandlar foyda bermaydi" deyapti. Foyda bermaydi. Chunki Qur'ondagi oyatni obormaganmiz. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning sunnatlarini obormaganmiz. Suyanishlik zarur bo'lgan narsaga suyanmaganmiz. Mol-u dunyoga suyanganmiz va hokazo shunga o'xshagan narsaga suyanganmizki, Alloh taolay aytayaptiki, "Endi meni oldimga kelding, men senga hujjat so'rayapman. Hujjat ber. Qani hujjating?" desak, qo'limizda hujjat bo'lmayapti. Dünyada fakat ilmimizi nimaga sarflaganmiz? Aqlimizni nimaga ishlatganmiz? Mol-u dunyomizni nimaga ishlatganmiz? Va hokazo, Alloh yo'lida nima qilganmiz? Qalbimiz salim bo'lishligi uchun albatta Allohning Qur'oniga va payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatlariga ergashishimiz zarur bo'lgan kunda biz nimalarga ergashganmiz? O'zimizni nimaga ishlatganmiz? Qayoqlarga qaraganmiz, nimaga yurganmiz, qanaqa qilib yurganmiz, nimaga biz qalbimiz kasallanib ketyapti? Qalbimiz nimaga kasal? Faqat mol-u dunyo, mol-u dunyo, mol-u dunyo deb ketyapmizmi? Nimaga qalbimiz bunaqangi chirib ketyapti? Nimaga qalbimizni chiritib yuboryapmiz biz? Allohning huzuriga borganda qalbimiz ochganda qop-qora dog' bo'lib tursa, chirib ketgan bo'lsa, qalbimiz salim qalb bilan bormasa, ertaga Allohning huzuriga borganimiz sharmanda bo'lib qolamiz. Mana Alloh taolay aytayapti, "U yoqqa borganingda, meni oldimga kelganingda, ya'ni u kunda na mol-u dunyoning foyda beradi, na farzanding foyda beradi. Faqatgina qalbing sog'lom bo'lsa, salim qalb bilan kelgan bo'lsanggina
albatta senga foyda bordir deyapti. Bunaqasiga boshqachasiga foyda yo'q. Boshqachasiga foyda bo'lmaydi. Qalbimiz kasalmi, uni muolaja qilaylik. Qalbimiz kasalmi, Qur'on o'qiylik. Qalbimiz kasalmi, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sunnatlaridan tinglaylik, eshitaylik. Uni tozalaylik. Qachongacha kirib yotadi? U bechara ham sal nafas olsin. Chirib ketyapti-ku qalblar. Shunaqa qalblar bor, bir marta Allohni eslamagan qalblar bor. Shunaqa qalblar bor, biror marta Alloh mehmon bo'lmagan o'sha qalbga. Biror marta payg'ambar alayhisolatu vasallam o'sha qalbga kirmagan. Shunaqa qalblar borki, chirib, mog'irlab, achib, sasib ketgan. U qalbda faqat mol-u dunyo bor. U qalbda faqat bema'ni so'zlar bor, ko'chinskiy gaplar bor, har xil fitna fasodlar bor. Mana shunaqangi bir bema'ni, bema'ni qalblar borki, Allohni o'z saqlasin. Uni muolaja qilmasdan Allohning huzuriga borsa, u aniq razolat bilan boradi. U dunyoda basharasini chiroyli qilib yurishligi mumkin. Basharasi ming go'zal bo'lishligi mumkin. Chiroyli inson bo'lishligi mumkin. Yerni tepib titratib yuboradigan inson bo'lishligi mumkin. Osmonga qarab osmondagi oyni uyaltirib yuborishligi mumkin. Lekin Allohni oldiga borganda qalbi kasal bo'lib borar ekan, bir tin, bir chaqaga qimmat uni. Na basharasi, na oyog'i, na boshqa narsasi. Ustoz ochildi Domla Rashidov. Dunyo va oxiratimiz uchun manfaatli ma'rifatlar. YouTube va Telegram kanallariga obuna bo'ling. Chunki Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytibdilar. Alloh taolo sizlarning suratlaringizga va mollaringizga nazar solmaydi, balki Alloh sizlarning qalblaringiz va amallaringizga boqadi deyaptilar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Sizning amalingizga va qalbingizga boqadi. Amal bu haligindagi bo'yotgan bo'lsa, qalb choptalib osilayotgan bo'lsa, na bir Allohni eslagan, na bir payg'ambarni eslagan, u qalb mog'orlab achib sasib ketgan bo'lsa, Allohni o'zi saqlasin, nima bo'ladi ertaga? Allohni huzuriga borganda, Alloh taolaning oldida qalb ochilganda, qalbda hid kelyapti, sasigan qalb. Qalbga quloq solsa, qalb qurilib yotgan bo'lsa, qalb faqat dunyo uchun urgan bo'lsa, qalb faqat o'zini ko'rsatishni ovora bo'lgan bo'lsa, shunaqa ayollar ham bor-da. O'zini faqat ko'rsatishni ovora. Ko'chada reklama bilan ovora. O'zini faqat reklama. Reklama, reklama, reklama qiladi. Televizorda o'zini reklama qilib chiqadi, yarim yalang'och bo'lib. Internetga chiqadi, o'zini yarim yalang'och qilib. O'zini faqat ko'chada yigitlarga o'zini qaratishni ovora. Bir yigit qarab qo'ysa, u uchib ketadi osmonga qarab. Baraka topkur, o'lib ketasan ertaga, u yigit ham qolib ketadi, boshqa narsang ham qolib ketadi, basharang ham qolib ketadi. Ertaga qariysan, chiriysan, nima qilasan bunaqa ishlarni qilib? Yigitlar ham bor shunaqa. Salonga kiradigan yigitlar bor, ayol mijoz, xotin mijoz yigitlar bor. Xotinmisan sen? Basharasini tortirib qo'ygan yigitlar ham bor, Alloh saqlasin. Tirnoqlarini kovlatib qo'ygan yigitlar bor ekan. Qosh qo'yadigan yigitlar borki, o'lay. Sen u kuningda o'l, xotinga o'xshamay o'l. Xotin ham agar bu ishni qilish kerak emas. Basharasini tortiradigan erkaklar ko'rib, eshitib odam xijolat bo'lib ketadi, u erkakmikan deydi. Nima qilasan basharangni tortirib? Basharasini bo'yatib makyaj qilib yuradigan erkaklar bor ekan. Nima keragi bor? Nima u xizalakmi u? Kim u? Xotinmi u? Shunaqa erkaklarda ham eshityapsiz, Alloh saqlasin. Xotin mijoz. U chala erkak u. Anu borku o'zini erkakni ayol qildirib, ayolni erkak qildirib yurgan erkaklar ham bor shunaqangi bor. Dunyoni deb oxiratni yo'q qilib yuborgan. Android erkaklar. O'zi erkak u tug'ilgan, lekin borib Moskvaga borib o'zini ayolga aylantirib yurganlar ham bor. Chirib o'lib ketgir. Xizalak bir ahvol shayton nima shaytondan ham besh battar. Uni oldida shayton ham yo'q, o'zini qipqizil shayton u. Unga boshqacha tema ham gapirardi-ku, lekin diniy mavzu bo'lgani uchun tilimizni ushlaymiz. Tilimizni tortamiz.
O'shanlarga aytyapmiz biz. Umumiy gap bu, lekin albatta ular ham bor. Eshitib qo'ysin. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytayaptilar. Sening suratingga Alloh qaramaydi. Sening molingga Alloh qaramaydi. Sening faqat qalbingga qaraydi, amalingga qaraydi deyapti. O'y, chala erkaklar. Amal qilib qol. Allohni Allohning fazliga erish. Dunyo 2 kun, 3 kun o'tib ketib qolasan, nima qilasan bunaqa yurib? Nima qilasan bunaqa yurib? Qalbing kasal, muolaja qil uni, muolaja qil. Qalb kasalligining muolajasi Allohning zikri, payg'ambarining hadisi. Buni ham hammaga bermaydi Alloh. Avratingni almashtirgan bo'lsang, joyiga qaytarib qo'y Alloh bergan avratni. Yaramas. O'zingni reklama qilish to'xtat. Televizorga chiqib o'zingni reklama qilma. Yoki emas, internetga chiqib o'zingni reklama qilma. To'xtat endi o'zingni. To'xtat, qachon to'xtaysan? Qachon Allohga qaytasan? Qachon qalbingni muolaja qilasan? Qachon qalbing Alloh deydi, shukr deydi, zikrini qiladi? Kasal qalbingni tuzat. Albatta ertaga Allohning huzuriga borasan. Shunchaki bormi? Alloh taolay deyapti, u kunda mol dunyong basharang foyda bermaydi. Avratingni almashtirib qo'yganingdan seni, "Ye, bu men buni dunyoga erkak qilib yaratdim. Ayol bu qaytib ketdi. Marhamat, jannat demaydi, do'zaxga tiqadi avratingni almashtirganing uchun." Yaramas. Shuning uchun Allohning bergan ne'matini joy-joyiga qo'yib qo'y. Qalbingni tuzatib, kasallikdan shifolan, o'zing tuzat. Shundagina inshaalloh Allohning huzuriga chiroyli borasan. Albatta Alloh taolo Qur'onda yana shunday marhamat qilyapti. Assaiz billah. Iymon keltirgan zotlar uchun dillari Allohning zikrigagina va nozil bo'lgan haq Qur'onga moyil bo'lish vaqti kelmadimi? Vaqt kelmadimi? Alloh aytayapti, "Ey, vaqt kelmadimi senga?" Qachonlar vaqt kelib bo'lgan edi? Nahotki yana ishonmayapti. Shular ham musulmonman deb yuribdi-da. Iymon keltirganmisan? Dillaringni Allohga to'g'rila, uni zikriga to'g'rila, Qur'onga to'g'rila. Moyil vaqt kelmadimi deb Alloh savol beryapti senga, butun musulmon xalqiga savol beryapti Alloh taolo. Ey, qalbing Allohning zikriga va Qur'onga moyil bo'lish vaqti kelmadimi deyapti. Yana ular uchun ilgari kitob ato etilgan, so'ngra payg'ambarlaridan keyin muddat uzaygach dillari qotib ketgan kimsalar kabi bo'lib qolmaslik vaqt kelmadimi? Ularning ko'pi fosiq itoatsizdir deyapti Alloh taolo. Xuddi ko'rib turgandek, Alloh ko'ruvchi zotda, biluvchi zotda. Hozirgi paytda ham ko'rib turgandek gapiryapti Alloh taolo. Itoatsizda. Vaqt kelib bo'lgan, Qur'onga ergashadigan vaqt kelib bo'lgan. Ergashishni xohlamayapti. Ibn Kasir rahmatulloh quyidagicha sharhlaganlar ushbu oyatni. Alloh taolo bu ummatdan mu'min musulmonlarni o'zlaridan oldin kitob berilganlarga o'xshamaslikka chaqiryapti. O'zidan oldingi kitob berilganlarga, nasorolarga, yahudiylarga o'xshama deyapti. Ularga o'xshama, o'xshashni xohlamayman deyapti. Senga alohida kitob keldi, zikrga qalbing to'g'rila deyapti. Zero ularning orzu havaslari ko'paygach, Alloh taolo ularga nozil qilgan kitoblarni o'z qo'llari bilan o'zgartirgan deyapti. O'zgartirib yuborgan. Kitobini o'zgartirib yuborgan. Shularga qarab ketyapti-da. Borib, hamma tomonni ag'dar to'ldir qilib o'zgartirib, basharalarni qishaytirib, o'zgartirib, lablarni shirib, labingni nima qilasan shirib? Lablarni shirib, burunlarni qishaytirib, ko'zini bir narsalar qilib tashlayapti. Alloh bergan ne'matni nima qilasan o'zgartirib? Kimga o'xshatyapsan o'zingni? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nima dedilar? Sen o'zingni kimga o'xshatsang, qiyomat shulardan bo'lib turasan deyapti. Sen o'zing musulmon bo'lib o'laverasan, lekin o'zingni ularga o'xshatganing uchun qiyomatda ular safidan bo'lib turasan deyapti. Nasoroga o'xshatsang nasoro, yahudiyga o'xshatsang yahudiy, majusiyga o'xshatsang majusiy bo'lib turasan deb turgan bo'lsa. Biz o'zimiz kimga o'xshatyapmiz? Kiyimimiz kimga o'xshayapti? Nimaga o'zimiz kimlarga o'xshatyapmiz? Qachon to'xtatamiz o'xshatishlikni? Bizga alohida kitob tushgan, alohida Alloh aytgan so'zlari bor. Ey iymon keltirganlar, Allohning zikriga
nozil bo'lgan haq Qur'onga moyil bo'lgan qalblar o'zingizni moyil qilish vaqt kelmadimi endi? Qur'onga ergashish vaqt kelmadimi? Qachon ergashasan? Qachon Qur'onga ergashasan? Qachon meni payg'ambarimga ergashasan? 1.5 ming yildan beri shu gap. 15 asrdan beri shu gap takrorlanyapti. Qachon ergashamiz biz Qur'onga? Qachon payg'ambarga ergashamiz? Qachon ular aytganini qilamiz? Allohni saqlasin. Kim bo'lib ketamiz ertaga? Va kim bo'lib turamiz Allohning huzurida? Allohni saqlasin. Albatta qalbimiz to'g'rilaylik. Allohga moyil bo'lsin qalbimiz. İmanımız soğurla koyalık. İnşallah yüzümüz güzel bulturadı Allah'ın huzuru gibargen. Allah'ın huzuru gibargen de Rabbim çıral kalbine geldik dedik. Rabbim iman bile geldik. Takva bile, ibadet bile, razılığın tabi geldik dedik. Merhamet cennet deyiz inşallah.